Assalomu alaykum, hurmatli denovliklar va denovimiz mehmonlari. Mana bugun denovdan uy olmoqchi bo'lganlar diqqatiga. Dom sotiladi, yangi novostroykadan. Denov shahar sentrida, markazida, ya'ni mana bu to'g'rimizda Agrobank bor, mana bu tarafta xo'p, park joylashgan, mana Savdogar bank, moliya bo'limi sentrda joylashgan, mana bu tarafta Leli maktabi bor. Bog'cha ham yaqin. Bu yerda to'g'rixona, kasalxona, hamma joyga o'rtaliq bo'lgan dom sotiladi. Buni bilsalaringiz kerak. Mana bu birinchi qatordagi domlar, bular emas. Ya'ni biz ko'rsatmoqchi bo'lgan dom. Buni orqasida yana bitta dom qurilgan. Juda ajoyib, ya'ni 6000 dollar bilan siz birdan uyga kirib olishingiz mumkin. Uy pol korobka, ya'ni xonalar bo'lingan, shkaturka qilingan, montajlar qilingan, malyar qilinmagan holida sotiladi uy. Ya'ni yarim korobka, korobka ham emas, 100% bitgan emas, lekin ancha ishlari qilingan. Bunisi emas, mana bunisi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, to'liq shartlari bilan tushuntirib o'tamiz. Mana bu umumiy 6 qavatlik dom. Mana shu podestdan kiriladi. Ya'ni o'zingiz ham kelib ko'rishingiz ham mumkin. Mana bu birinchi podest, mana ikkinchi va uchinchi podest. Uchta podest bor ekan, mana ikkinchi podestdan kirasiz. 4-chi qavatda uy. Mana kafil qilingan. Ishlagichlari mana chiroyli qilingan. Shunday qilib chiqib ketiladi. Lift yo'q. Ya'ni har bir etajda 3ta eshiklik domlar. Bir xilda ko'tarilgan. 4-chi qavatdagi biz ko'rsatadigan uy 4-chi qavatda joylashgan. Hop, mana 4-chi qavatda joylashgan uy birgalikda ko'ramiz. Mana eshiklari ham ichlari MDF, yaxshi eshik qo'yilgan. Hozir svet yo'q, bu yarim korobka desa ham bo'ladi. Xonalar bo'lingan, shkaturka qilingan. Bo'ldi. To'k xil montaj ham bo'lganmi yo'qmi? Montaj. Az ko'ramiz uni ham birdan. Gaz kirgan, hozir mana. Hop, bu uy 73,5 kvadrat metr. Uy 2ta xona va oshxonasi bor, balkonchi. Balkoni yo'q. Hop, mana bu birinchi xonasi. Endi svet yo'qligi uchun qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Beş metrga 1, 2, 3, 5 ga 4lik mana bu bitta xona. Hop, mana koridordan kirib keldik. Bu yoqqa. Keyin yana bu mana bu tarafga oshxona. Oshxona ham hop 1, 2, 3 metrga 3 metr, ha, 3 ga 3lik. Mana kanalizatsiya uchun turba, mana suv. Mana bu yerda issiq suv, sovuq suv, mana gaz turbasi kirgan. Mana oyna. 6 plus degan profilni yasalgan ekan. Hop, oynalar 2 qavatlik. Adashmasam 2 qavatli o'xshayapti. Bu bitta xona, keyin mana bu hojatxona. Mana suv bor, mana kanalizatsiyaga montajlar bo'lgan. To'kdi ham montaji bugunga o'xshayapti, lekin mana montajlar bo'lgan. Mana bu vannaxona alohida ekan, razdelni, ya'ni bitta xonaga tualet, vanna emas. Mana bu vannaxona, bu vanna, vanna bo'lishi kerak. Bunisi bu tualet, bunisi vannaxona, dushxona, ya'ni mana suvlar montajlari bor, hammasi tayyor. Keyin yana bitta xona bu yerda, ikkinchi xona, bu ham kattagina ekan. Bir 6 metrga 6 ga 5 lik kattagina xona. Mana bu plitami? Yo, bu manalit ekan. Plita ikki manalit orasiga qilingan. Buni profili akfadan qilingan ekan. Bu oynani profili.
Xo'p, buni narxi hozir naqd olaman deydigan bo'lsangiz, nech million tushyapti? 300 milliondan oshadi, ya'ni bu ipoteka qilib olingan, ipoteka qilib olingan. Hozir siz egasiga 6000 dollar 6000 dollar berasiz. Nomingizga rasmiylashtirib beriladi va siz 20 yil davomida 3 milliondan ko'proq summa chiqar ekan, har oy davomida to'lab borish shunaqa qilib olingan ekan, ya'ni ipotekaga 20 yilga. Siz 6000 dollar berib xohlang, shunday o'zingiz to'lab borishingiz mumkin, xohlang 6000 berib undan olib, qolganini o'zingiz bittada to'lab remont qilib olishingiz mumkin uyda. Mana shu holicha beriladi. Mana shunday 73,5 kvadrat metrlik 2 xonalik uy, 4-chi qavatda joylashgan. Hozir mana bu yerdan ochib sizlarga ko'rsataman, ya'ni tushunish uchun. Mana bu tarafta Leyli maktab bor, bu tarafdan Sharqiy teatr tarafdan kelinadi. Bu oldidagi dom. Bu taraf o'zingiz bilasizlar, banklar qatori. Joy, lokatsiya yaxshi. Ekranda telefon raqami yozilgan bo'ladi, ya'ni aloqaga chiqib gaplashaverasizlar. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, 6000 dollar bersa, buni qo'l olasiz, o'zingiz remont qilasiz va 20 yil davomida 3 million qancha edi to'lovi? 3 million 850 ming, ya'ni 4 millionga yaqin summa bir xil 20 yil davomida bir xil summa to'lab borilar ekan. Agar ipoteka qilib o'zingiz ham to'lab borsangiz yoki xohlang bittada to'lab tashlaysiz ham mumkin.